Demak do'stlar, biz bugungi darsimizda qisqacha shim to'g'risida o'rganamiz. Shim qanaqa? Uni bilishdan oldin biz напряжениялар ketma-ketligini bilishimiz kerak. 220 volt keldi, diodli mostdan o'tdi, oxir kondensator qo'ydik. Bizda 220 volt pastdan yakab bo'ldi. Buni diagramma ko'rinishi ko'rib chiqamiz. Mana birinchi diagrammamiz volt va vaqt birligida bizda 220 miz mana perimetrga bo'lyapti. Diodli mostdan keyin bizda diod faqat bir tomon oladi, bir tomon olmaydi. Mana shu ko'rinishda bo'ldi. Biz kondensator qo'ydik. Kondensatorimiz bizda mana poluvalnani to'ldirib berdi. Endi to'ldirib berdi. Buni biz mana bu chiziq sifatida olamiz. Mana bizning chiziq sifatida mana T bo'lsa, mana chiziqlarimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sekundlar. Mana bu voltlari. Misol uchun 220 volt deylik. Mana bu 100 volt bo'ladi. To'g'ri? 100 volt bo'ladi. Mana shu ko'rinishda bo'ldi. Endi bundan keyin yana 220 ni chizamiz. Diodli mostdan chiqdi. Kondensator qo'ydik. И mana shu joyiga bitta knopka qo'ydik. Endi biz mana shu joydan bu yog'ini hisob-kitob qilamiz. Qaranglar, diagramma chizaman. Mana bu joy 220 volt deylik. Vaqtlar ketyapti bizda. Mana T, mana volt. Xo'p, agar mana uzuq bo'lsa, bizda mana nuqtamizda 0 bo'ladi. 0, to'g'rimi? Agar biz buni qo'shadigan bo'lsak, boshida uzuq turibdi, biz qo'shdik, bizda mana pitaniyamiz paydo bo'ldi. Biz yana uzgandik, bizning pitaniyamiz 0 ga tushdi. Va yana biz qo'shdik, u yana ko'tarildi 220 ga. Biz yana uzdik. Bu yerda mana o'chiramiz, yoqamiz. Period degan narsa bor. Chastota deylik, chastota. Mana shunimiz bir period bo'ladi. 100% deydigan bo'lsak, mana 100% mana shu bitta periodda 50% yondi, 50% o'chdi. Xuddi shunaqasidan yana o'chiramiz. Mana yoqdik, yana o'chirdik. Mana shu yerda bizda yana 100% deb oladigan bo'lsak, qaranglar, bu yerda 50% ishladi, 50% ishlamadi. Demak, bizning напряжениямыз 220 emas, bu yerda 110 voltga tushadi. 110 voltga tushadi. Mana shuni ko'rsatadi. Endigi etap keyingisi. Agar men mana shu knopkani 10 sekund deylik, mana 100% 10 sekundda oladigan bo'lsa, 10 sekundda 5 sekund yoniq, 5 sekund o'chiq, 5 sekund yoniq, 5 sekund o'chiq bo'ladigan bo'lsa, demak bizda 50% ga bu narsa ishlashni boshlaydi. Endigi etapda uchta buni 100% deb oladigan bo'lsak, keyingi etapida yana bosdim knopkani. Endi bunisida 30% ga bosdim. 70% ga o'chiq qo'yib qo'ydim. Esasini sen so'radim. 30% qo'yib qo'ydim. Yana bosdim. Yana 30% ga qo'ydim. Bizda endi pitaniya bor paytimiz, 30% gagina ochilyapti, 70% yopiq turibdi. Bu deganda sredniy значенияsi bor. Mana bizda sredniy значениясini olyapmiz. 220 ni 30% qancha bo'ladi bizda? 50% 100 bo'lsa, где-то 70 voltlarga tushadi. 70 voltlarga tushadi.
shunaqa. Endi keyingi perioddan yana ko'tardim. Endigi periodda 70% yoqyapman. 30% o'chiq turibdi. O'chiq turibdi. Endigi etapda bizada yoqdik. 70% ga kelganda 7 sekundda o'chirdik, 3 sekund bizada ochiq turibdi. Yana yoqdik, 7 sekundda o'chirdik, 3 sekund ochiq turibdi. Xuddi mana shu holatda qiladigan bo'lsak, bizada endi naprejeniyamiz 70% ga bo'ladi. Ya'ni 50% 110 bo'lsa, 70% где-то 180 voltlarga chiqadi. Mana shularga paydo bo'ladi. Sredniy bizani kuchlanishimiz 180 volt bo'ladi. 180 volt. Mana shunaqa ishlanadi. Xo'p, bu narsa bizga nimaga kerak? Bizada katta kuchlanish va toklarni kontrol qilishimiz uchun. Hozirga chiqayotgan LED svetodiodimiz bormi, bizani mana motorlarimiz bormi, hammasi mana shu orqali bajariladi. Chastotasini o'zgartirish orqali, даже motorlarimizning ham chastotalari mana shu shim orqali uni kuchini, вращение, ya'ni оборотini o'zgartiradi. Agar biza shu ishlab turgan motorga 220 beradigan bo'lsa, 220 volt beradigan bo'lsa, maksimallashtiradi. Biz uni tokini kamaytirganimiz sari, kuchlanishni kamaytirganimiz sari uning ham обороты kamayishni boshlaydi. Оборот kamayishni boshlaydi. Bu sistema bizga shu qurilmalarimizni upravlyat qilishga, ularni boshqarishga yordam beradigan sistema. Shim Shirotная impulsli modulyatsiya deyiladi. Ruschasiga Shirotная impulsli modulyatsiya deyiladi. Unda shim kontrol xuddi shunaqa qilib boshqariladi. Xo'p, yana nima narsa aytsam bo'ladi? Motorlarni boshqaradi, hamma driverlarni boshqaradi. Shunaqa. Nima uchun bunaqa qo'yish biza qabul qildik? Misol uchun ana regulyator bor. Regulyator bilan biz ham kamaytirsak bo'ladi tokka, to'g'rimi? Shu bilan ham biz kuchlanishni kamaytirsak bo'ladi. Deleted напряжение degan narsa bor. Endi tasavvur qilinglar, katta kuchlanish, katta tok. Misol uchun 220 volt 100 amperli bizada motorimiz bor. Katta motorimiz bor. Biz shu katta motorni boshqarishimiz uchun xuddi shunday rezistorda mana shu xonada keladigan rezistor kerak. Va bu rezistor ishlatganimizda bu rezistor qizishni boshlaydi. Qizishni boshladi degani o'zidan energiya sarf qilishni boshlaydi. Ya'ni biza 10 ot kuchiga ega motor ishlatmoqchimiz, lekin 10 kuchiga ega motor ishlatishimiz uchun 20, 18 ot kuchiga ega kuchlanish berishimiz kerak. 8 ta ot kuchi imенно mana shu o'zida qizish sarfiga sarf bo'lib ketadi, unga 10 ta berish uchun. Gabarit taraflama, расход taraflama и ekspluatatsiya qiyin bo'lishi uchungina mana shu narsalarni uchun отказ berilgan. Bunda qizimaydi. Qizimasligining sababi kuch sifatini o'ynaydi, yoki ochiq yoki yopiq. Ochiq payt tok o'tadi, qizish kerak. Ochiq payt tok o'tmaydi, qizimaydi. Shuning uchun avtomatik bunda охлажденияsi kam etapda o'tadi. Bunda esa biz ulab qo'ydik, faqatgina tok o'tib turaveradi va qizish ko'p bo'ladi. Birorta sovutish elementi qo'yish kerak, bunga qarash kerak, bunga qarash kerak, va shu ko'p muammosi ko'payib ketadi. Bunda esa yo bor yoki yo'q, bor yoki yo'q. Bor bo'lsa tok o'tdi, ozgina qiziydi. Tok o'tmadi, bu ochiq bo'ladi. Hozir aytayotganman, oson bo'lishi uchun 1 sekund, 2 sekund, 3 sekundda hisobladim. Atak bu period, bu bo'layotgan narsa millisekund, nanosekundlarda bo'ladigan narsa. Oddiy misol, biz aytayotgan mana bu chastotamizda 50 Hz. 50 Hz bu degani 1 deganingiz o'zida 50 ta tepada, 50 ta pastda.
bitta chastota deydigan bo'lsak, mana shundan 1 sekundda 50 ta bo'ladi. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, 50 ta bo'ladi 1 sekundda, odi 220 voltda. Men aytayotgan narsalarim bu kilogerts, megagertsda. Ya'ni bir deganingizni o'zida mana shunaqa perioddan 10 ming, 100 ming marta bo'ladi yoki 1 million marta chastota o'zgaradi. Mana shu 100% deganim, 10 sekundda deganim, mana shundan 1 milliontasi 1 sekundda ichida bo'lib ketadi. Megagerts, kilogerts deymiz-ku, 1 million gerts. Bu degani 1 sekundda 1 million marta mana shu chastotasi bo'ladi. 100 kilogerts degani 1 sekundda mana shu perioddan 100 marta, 100 ming marta bo'ladi degani. Shunaqa gaplar. Buni yana biz qaysi tarafda ko'rsak bo'ladi? Misol uchun, bizning chiroqlarimiz bor. Chiroqlarimizda agar kondensatori zaryadi kami ishib qolsa, pirlashni boshlaydi. Ko'rgansizlarmi? Lampochkalar уже kuyish arafasida pirlashni boshlaydi. O'sha narsa nima uchun bo'ladi? Sizlarga aytaman. Mana 1 sekund ichida million yoki 100 ming kilogerts yoki 1 million gerts bo'lgani uchun bizning ko'zimiz buni o'chib yonishini sezmaydi. Agar buni biz kamaytirib qo'yadigan bo'lsak, masalan 10 ming gertsga qo'yadigan bo'lsak, bizning ko'zimiz o'sha pirlashni sezish boshlaydi. Chastotamiz kamaygan sari biz ko'zimiz sezish boshlaydi. O'shuning uchun mana shu o'chirib yonadigan paytlarini gertsni chastota shunaqangi katta qiladiki, bizning ko'zimiz bu narsani normal holat deb sezadi. Даже telefonni kamerasini chiroqqa qo'ysanglar ham pirlaganini ko'rasizlar. Chunki chirog'i chastotasi bilan sizlarning kameranglarning kadrov chastotasi bir-birini sezib qoladi va sizlarga beradi. Misol uchun bu 1 million gerts aylanayotgan bo'lsa, kamerangiz chastotasi 500 kilogerts bo'ladigan bo'lsa, o'sha kamerangiz buni pirlashini ko'radi, o'chib yonishini ko'radi va sizga yana ham kamroq chastotada beradi va siz chirog'i pirlashini ko'rishni boshlaysiz. Xuddi shunaqa chirog'imiz o'chib yonishi imенно mana shu hisobiga bo'ladi. Imенно LED svetodiodlarimiz, hozirgi ekonomik lampochkalarimiz bor-ku, kam tok yeydi, lekin katta yorug' beradi degan narsalar ham imенно mana shu orqasidan kelib chiqadi. Hammasining ichida shim kontroller bor. Ana oldingi zamonda spiral lampochkalar esa xuddi mana shunga o'xshagan, ko'p tok yerda, yorug' past edi. Xuddi shu boyaga aytganimdek, qizishiga 10 ta 8 ta otni kuchini keltiradi, bizga yorug'likka 10 ta otni kuchini beradi. Tushuntira olyapmanmi? Xuddi shunaqa qilib sariq lampochkalar shuni orqasidan biz voz kechdik va oq lampochkalarga o'tdik. Bugungi darsimiz qisqacha shirot impulsi modulyatsiya darsi edi. Bu darsda biz nima o'rgandik? Birinchi o'rinda 220 volt diod imos o'tgandan keyin nima bo'ladi? Qaytaladik, diagrammani ko'rib chiqdik va shirot impulsi modulyatsiyada nima jarayonlar o'tadi. Har doim bizda sredniy значенияsi olinadi. 100% deb oladigan bo'lsak, 100% bu bir period, bir chastota degani. Shu payt ichida bu agar qancha foiz ochiq bo'lsa, shuncha foiz напряжение bo'ladi bizda kuchlanish oladi. Agar 50% ochiq bo'lsa, shu maksimalni 50% olinadi. 220 ni 110 oladi. Agar biz 30% oladigan bo'lsa, shu 220 volt 30% olinadi. Mana shu aytgan 30% olinadi. Bu bizda 70-80 volt. 70% ochiq bo'ladigan bo'lsa, bu ham 220 ni 70-80% olamiz. Где-то 180 voltlarga to'g'ri keladi. Mana shunaqa o'zgaradi. Biz mana shu chastotalarni o'zgartirishimiz mumkin. Mana shu o'zgartirish orqali o'zimizga kerakli bo'lgan kuchlanishni olamiz. Xo'p, shunaqa gaplar. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar, charchamanglar.